Ichinglar. Boshlari hozir ochuv emas, javob bera olamiz ham. Assalomu alaykum. Neytralga qo'shish kerak-da, aka. Yo'q, ey. Neytralga qo'yish kerak, по-любому. Парковка. Парковка da ekan, ha, neytralga qo'yish kerak. Коробка ngizga anaqa bo'lib qoladi-da, aka, tortishga tortaveradi. Нагрузка tushadi-da, qo'yib yubormaydi-da baribir. Парковка da bo'lsam ushlamayapti-yu. Shundan ketaveradi. Ha, bo'ldi, aka. Oldiga chiqib olsa. Bo'ladi, aka. Assalomu alaykum. Olmay aka, tinch. Ha, ochib yuborish kerak-da, aka, mashinani. Quploq. Simpam yo'qmi? Aha. Chiqib bersangiz, uni mashinani. Hop. O'zingiz ko'tarib. Spark ko'rinib tushira olsangiz bo'lmaydi, aka. Ya, anaqalarni joyida. Boshqa odam bor. Yo'q, parozlarni yigit tashlabdi. Bola nimaga parozga ketdi? 600 kerak. 670.